Yandex Kuryer bir kunda necha pul topish sizlarga ham qiziqmi? Manga ham. Videoni ko'rish jarayonida bizga обязательно подписка bosib qo'yinglar. Agar noyabrgacha 10K bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonning eng ekstremal videolarni kontentini qilishni boshlaymiz. Sizlar so'radinglar, biza ishladik. Yandexdagi ish oldindan aytaman, ancha qiyin ekan. Minus taraflari: issiqda, велик da oyog'inglarni charchatib yurasizlar. Boshlang'ich kuryer bo'lsanglar, заказ kam tushar ekan. Biza soat 12 dan kechqurun 10 gacha kuryerlik qilib ko'rdik. Boshida Qatortol taraflarda aylandik. Keyin o'tda заказ yaxshi tushmaganligi sabab kechga yaqin aylanib, avtobusda skverga borib oldik. Ko'rib turganinglarda endi ozgina odam xijolat bo'ldi, но nailoj. Ishqib kun bo'yi Oqtepa Lavash, Maxway, Yapona Mama, KFC и даже Wendy'sga ham borib, mijozlarga xizmat ko'rsatdik. Mabodo shu videoda 5000 ta layk bo'ladigan bo'lsa, Uzum tezkorda ham ishlab ko'ramiz. Ishqib kun bo'yi от души ishladik. Manimcha, подписка bosib qo'yishinglarga arziydigan kontent qo'yamiz. Lekin заказ ni olib borib bergunimizgacha Yandex yetarli vaqt berar ekan. Men lekin заказ larni umuman kech qoldirmasdan o'z vaqtida yetkazib olib borib berdim. Kechki payt sekin uyga qaytayotgandik, keyin yo'lda Siroj bumga ko'zimiz tushib qoldi. Ozgina video ham oldi u endi. Voy, onang. Ishqib bugun ishimizni tugatdik. Yandex kuryerlik qilib 300 ming, 400 ming topamiz deb o'yladik. Но, 150 ming so'm pul topdik. Mayli, buni ham barakasi o'zi boshqacha bo'ladi. Keyingi videolarimizda bu pulni iloji boricha zo'r narsaga ishlatamiz. Sizlarga yana qaysi sohalarda ishlab обзор ni qilib berishimiz qiziq. Kommentariyalarda yozib qoldiringlar.